Diqqat, diqqat! Umid Shodmonov, Otabek Mutalxo'jayev, Vazira Yunusova, Mukarram Bekmurodova, G'ayrat Boymirzayev hamda Aziza Begmatova rejissyor Ruslan Ibragimovning Aldamadim, hazillashdim 2 kinokomediyasida. Filmning birinchi faslidagi hazillar yana davom etadi. Xo'sh, bosh qahramonimiz Umid Shodmonov yana qanaqa hazillar o'ylab topdi ekan? Bu safar aldadimikin yoki yana hazillashdimikin? Buni filmni ko'rgandan so'ng albatta bilib olasiz. Tez kunda Mening yurtim telekanalida. Aldamadim, hazillashdim 2.